Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATCHUS kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video roligimizda faksirovka, ya'ni fox orqali belgilashni o'rganamiz. Ya'ni kesishni oson turlardan yana bittasi bu. Masalan, mana shuni rasm bo'ladigan bo'lsa, ya'ni fox ishlatilgan rasm bo'ladigan bo'lsa, shunchaki bitlayni bo'limiga o'tamizda, bu yerdan oblas faksirovkani tanlaymiz. Ko'rib turganimizdek, bu yerda o'ziga yarasha sozlamasi bor. Bizda qancha joyini belgilash kerak bo'lsa, mana shuni o'zingizga kerakli joygacha harakatga keltirib sozlashingiz mumkin bo'ladi. Shuncha ozgina oxirga to'xtamiz. Agar kerakli joy o'chib ketadigan bo'lsa, shunchaki lupa bilan foydalanamiz. Misol uchun, mana peshona qismi o'chib ketdi. Mana bu yerda plus davetni tanlaymiz. Shunchaki peshonani ustiga bir marta bosadigan bo'lsa, mana shunday holatda ham ishlasa bo'ladi. Keyin past qismga o'tamiz. Bu yerda ko'rib turganimizda kiyimimizni ost ham ozgina qolib ketdi. Shunchaki bu yerda ham davet qiladigan bo'lsa, agar belgilashni olishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, fox ishlatgan joyni barchasi o'chib ketdi. Agar bizda ortiqcha joy bo'ladigan bo'lsa, shunchaki minusini tanlaymiz bu yerdan va ortiqcha joyini mana shunday holatda olib tashlasa bo'ladi. Lekin bu bizga kerak. Shunchaki plusni ustiga bir marta bosib, rasmni ustiga bosadigan bo'lsak, mana bu holatda ham ishlasa bo'ladi. Bu ishimizni tezlashtiradi, ya'ni tez va oson yo'ldan bittasi. Mana shunday rasmlarda ushbu funksiyasidan foydalansangiz, o'zingizni ishingiz ham tezlashtiradi. Photoshop dasturida yaxshi ishlamoqchi bo'lsangiz, ko'proq amaliyot qiling. Darslarni iloji bo'yicha boshidan ko'rishga harakat qiling. O'tkazmasdan diqqat e'tibor bilan har bitta hatto harakatni o'zingiz yoningizdagi kompyuter bo'ladigan bo'lsa, dasturda birdaniga amaliyot qilib ishlab borsangiz ham bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, fox orqali belgilashni ham ko'rib chiqdik. Endi buni kesishimiz uchun shunchaki yon tarafga oladigan bo'lsak, faqatgina bizga kerakli joyni kesib berish mumkin bo'ladi. Ushbu nimadan fox orqali belgilashdan o'zingiz xohlagan bir rasmni ishlatsangiz bo'ladi. Faqatgina fox ishlatilgan bo'lsa bas. Mana do'stlar, bugungi darsimizda sizlar bilan fox bilan belgilashni ko'rib chiqdik va o'rganib oldik. Agar videodan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosishni unutmang. Savollaringiz bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Sizlar bilan men Shahzodbek, buguncha shular edi. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.